فرش التراب يضمني. Allohim, men sendan ojizlik va dangasalikdan va qo'rqoqlik va baxillikdan, keksalikdan panoh so'rayman va qabr azobidan panoh so'rayman va tiriklik va o'lim fitnalaridan sendan panoh so'rayman. O'lim fitnasi nima deganda, o'layotganda shayton fitna qilishi deydi ba'zilar buni. Shayton eng qattiq fitnalashi inson o'layotganda fitnalash bo'ladi. Shayton atbolariga aytar ekan, hozir ushlab qolsanglar, ushladinglar shu odamni, bo'lmasam ketdi sizlar qo'linglardan. Ya'ni hozir jahannamga qilib qolsang, shu oxirgi imkoniyat, bo'lmasam ketdi. Qutuladi jahannamdan, sendan ham. Shuning uchun hamma shaytonlar odam o'layotganda tarmashadi. Auzubillah, o'lim fitnasidan o'shanda odam har xil narsalarni gapirib tashlashi mumkin, o'lim og'rig'i talvasasi sababdan pitirchilab. Yoshligimizda domlalarimiz bizni o'sha Chilyosinga olib borardi. 11 yosh, 12 yosh edik. Chilyosinda bir kampirni o'qiyapmiz bir kuni. Shunaqangi bir qo'rqinchli ovoz chiqarib, ichidan so'kib tashladi hammani. Haligacha esimdan ketmaydi-da shunaqangi ovozi, shaytonning ovozi deb o'ylayman-da, o'sha ovozni eslasam har doim. Mana shu nimadan, ana shu o'layotgan, o'ldi keyin unaqa bo'lib. Alloh alam nima bo'lib ketdi u. O'layotgandagi shaytonning fitnasidan mana shu. Fitnatul mamat deyiladi, o'lim fitnasi. Yoqmaydi odamga shunaqa Qur'on eshitsa o'layotgan paytda, azon eshitish, namoz eshitish, la ilaha illalloh deyish, umuman din haqida gap so'z yoqmay ketadi. Mana shu fitnatul mamat. U har doim endi bunaqa bo'lmaydi. Masalan, Imom Ahmadda aytilganki, o'lim talvasasida yotgan paytlarida shayton kelib, qo'limdan ketding a Ahmad degan, bu tomondan fitna qilgan. Yo'q deganlar. Hali ham emas. Qo'limdan ketding degani, ya'ni u deganki shayton hozir ha, qutuldim sendan desa tutilgan bo'ladi. Chunki bir nafas bo'lsa ham joningiz bormi, hali ham omonligi yo'q shaytondan. O'sha kibr bilan o'ldirib qolishni ham istaydi. Mana shunaqa qilib, mana shunaqa qilib fitnalanadi haqiqatdan. Shayton menga deydi, qara, tanbeh yubordi deydi, agar johil bo'lsa inson shunaqa paytda. Ketdi shu bilan. U shaytonga o'xshagan kibr bilan o'ladi. Ming xil fitnasi bor uni. Ana shuning uchun u o'lim fitnasidan panoh so'rash kerak. O'lim fitnasi deysiz, hozir uyqu fitnasidan qutula olmayapti qancha odam. Nauzubillah. Bu nima degani? O'lim ham bir uyqu, al-nawm axul maut deyilgan. O'lim uyqu o'limning ukasi. Masalan, tushiga kirgan narsadan qancha odam fitnalanmayaptimi bugun? Tushimga kirishdi, menga aytishdi, bunday xosiyatli odam ekansan, sen Mahdiy ekansan, uysan, busan, Alloh nazar tushibdi senga, xosiyatli rohmonli tushlar ko'ryapman. Va hokazo. Fitnalangan tushidan. Bu hali kichkina o'limdan fitnalanyapti, mana uki uyqu. Ertaga katta o'limni qayerdan bilasiz? Ko'ziga shayton bir nimalarni ko'rsatib, o'zicha o'zini avliyo deb o'ylab kibrga ketib o'lar. 1540-hadis. Oysha radhiyallohu anhodan Nabiy sallallohu alayhi vasallam mana bu kalimalar bilan duo qilardilar. Allohumma inni a'udhu bika min fitnatin nar va azabin nar va min sharril ghina wal faqr. Alloh, men sendan do'zax fitnasidan panoh so'rayman va do'zax azobidan panoh so'rayman va boylik va faqirlik fitnasidan va yomonlikdan panoh so'rayman. Endi qarang bu yerda, do'zax fitnasidan panoh so'rayman, do'zax azobidan panoh so'rayman. Demak, do'zax azobi boshqa, do'zax fitnasi boshqa. Do'zax azobi tushunarli. Do'zax fitnasi nima edi desa, ba'zilar aytganki, do'zaxga olib boradigan fitnalar. Ba'zilar aytganki, do'zaxdagi savol-javob. Mana shu do'zax fitnasi degani. Do'zaxda ham savol-javob bo'ladimi desa, bu haqorat tarzida savol-javob bo'ladi. Bu qildingmi, qilmadingmi emas. Masalan, mana Taborak surasida kelgan. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Har qachon bir guruh jahannamga otilinganda jahannam xazinabonlari ulardan so'raydi, sizlarga ogohlantiruvchi kelmaganmidi? Qolu bala, ular kelgandi deydi. Bizni yolg'onchiga chiqargandik deb yig'lab o'tiradi. Mana shu hozir aytilingan ana shu do'zaxning fitnasi, savol javobi degan.